futbolistga masalan har xil futbolistga har xil podxod kerak. Ozginadan keyin 23 talik spiskga chiqdi. Unda men yo'qman. Bilmadim nima sabab bo'ldi tashlab ketishim. Sizning yoshingiz urilgan bilan bog'liq xabarlarga xabarlar tarqatilgandir. Suratga keladigan bo'lsak, men shu temani hozir yopmoqchiman. Men shu Rossiya chempionati vabshe avvalgi olimpiyachilarimiz hamma aytishardi. Oxirgi bir yillik bir yarim yilda zborda qatnashmadim. Katanis keladigan bo'lsak, Katanis. Mana bu yerda unaqa tortishganimiz yo'q. Prosta aslim zaxirada qolib ketardim. Men o'ynashni xohladim praktikani. Chunki internatlar yopilsa boradigan joyim bo'lmadi mani. Ruxsat berardi xohlagan shim qilishimga. Tushayman, menga aytishyapti. Tepa dublda zamenadaman. Xato deb o'ylamayman. Endi bu Spartak. Spartak menimcha bu salbiy va yomonmi? Babayan salbiy gap so'zlar chiqib ketdi. Ostan Urunov ham Namangan keladi degan.